Bu man nima haldaqa daqiqalar deydi, nima deydi? Nima deydi? Hayajonli daqiqalar deydimi? Vuy бля, ебать. Buni Instagramga qo'yib qo'yamiz. Vau, hech bunaqa joydan ko'rmadim boru. Xullas akalar, biz buni uddaladik va nihoyat kirdik stadionni o'ziga. Shu joyda o'tirmasa ham, lekin undan yaxshiroq joyga keldik. Vay, вообще yomon bo'ldi ama, ha?